Do'st hayot uchun kerak emas. Do'st shunday narsaki, usiz hayot kerak emas. Assalomu alaykum, mehribonlar, mehribonlarimga. Qanday qobiliyatga egasiz? Boyman. Shit, no sleeping all day. Don't get in my dick lit. Hanging with the Hech kimni sevmaysan, bag'ri tossan demay. Mani ham bir paytlar hayotimda dunyodagi alishmas sevgim bo'lgan. Когда уже нет сил, я жму на газ. Что-то больше нас охраняет нас. Narsani unutma. Bu hayotda ko'p narsaga ega bo'lganlar emas, narsasi o'ziga yetarli bo'lgan insonlar baxtli. Tushundingmi? Do'stlarimni qidirdim. Dushmanlarim orasidan. Og'zimni qon qilsa ham so'kinmadim onasidan. Hamma narsani yangisi yaxshi. Nimani eskisi yaxshi? Do'stni. أخي أنت حر وراء الصمود، أخي أنت حر بتلك القيود. Go'yoki o'zimiz bexato zotday, o'zgalar ustidan xandon kulamiz. Qo'limizda jannatning kaliti borday, boshqalarning hayotin g'iybat qilamiz. Xoin. Qur'on kitobga tog'oratsiz tegmaganday, nomahram qizlarga ham nikohsiz tegmaymiz. Biz pul orttirmaymiz. Biz do'stlar orttiramiz. Ko'chada o'zini soyasidan qo'rqadigan bolalar internetda вор закон bo'lib ketibdi.